Yozni anomal issig'iga dahshat qaynoq скидка ni dahshatdan bombasini qilamiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Bu hammamiz uchun manfaatli bo'ladi. Mildrich firmani tanilib ulgurgan frezeridan yana sotuvga mavjud. 220 ga ishlaydi, 20 litrdan 28 litrgacha sutni qayta ishlaydi. Narxiga kelsak, narxi bomba narxga 480 dollar, доставка si bilan birga qilib beramiz. Undan boshqa 380 ga ishlaydigan arzon frezerlaringiz bormi deb so'raganlar uchun 840 model, buni ko'pchilik biladi. 40 litrgacha sutni qayta ishlab beradi. Narxiga kelsak, narxi 1550 dollar, доставка xizmatlari ichiga. Undan keyin Mildir Fregamat 2025 yil mart oyiga chiqqan BL 240 model, narxi 2100 dollar, 6 qovurg'alik qora motor, 1 yil kafolat muddati bor frezerlarimizni hammasiga, доставка xizmati ichiga 2100 dollar qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol hammalaringizni G'ijduvonga joylashgan Sharifjon savdo majmuasida kutib qolamiz. Ko'rgan ko'rishguncha, agar mabodo доставка xizmati kerak bo'lsa, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Hammalaringizni kutib qolamiz.